Hoş. Yok uçma diyor yine. Kanka bölüyün. 200'ü 60 diyorum ne? Avaz yok, avaz var yani hani. Bugün karaoke har xil slot o'ynaymiz. Unaqa bir xil slotdan uje zerikyapti odamlar ham. Yangi slot ko'ringlar ham. Bor faqat Getis Olympus, Set Bonanza boshqalarga yopishib olgansizlar. Endi men yopishib olganman, sizlar ham yaxshi ko'rasizlar o'shalarni. Bugun karaoke необычный такой такой нималарды o'ynab chiqamiz. Yangi slotlar o'rganamiz karaoke bugun. Брат, плиз, я бы схрон тут кирен. Гюль портла гюнче босса на ке. Торс не, буна, ну чё, я не мимен. Гюль, брар марта мне портла маем, бару. Брар марта мне портла пьер маем. Хош, на какин, лаки, некон, ой, наберин, болды. Kim Halisam bir salam deb qo'ygan menga. Bobur Halilov salam. Candy Bananza Go bo'ldi. Mental o'ynab ko'ring bo'ldi. Lucky Neko. Ko'ramiz. Kristal yoki o'ynang yoki qo'rqasizmi? Nimasiga qo'rqaman? Undaqa menga farqi stream payt o'ynasak bo'ladi. Просто stream payt o'ynaganimizda mana shu chekkada Megapar emblemasi ko'rinadi-yu. O'sha narsa ko'rinib qoladi. Ko'ringandan keyin blok qiladi kontora bizda. Shuning uchun anaqa o'yina bo'lmayapti. Kompyuterning versiyasida o'yina bo'lmayapti. Stream vaqti games ladi. Faqatgina slot o'ynayapmiz o'shaning uchun. Bo'lmasa men ham o'ynardim. Men ham yoqtiraman games o'ynashni. Suka deb baqirasizmi kim bugun? Ko'ramiz. Zo'r o'yinku bu bir marta yaxshi bergan. Ko'tarib olsangiz ham bo'lardi. Ko'tardim-ku. Qandara blok kirsa bo'ladi. Bizga mana bitilmasa ham ko'tarib qo'yinak video portlash kerak bo'ladi. Bunday ko'zini gapirin ekan. Davay, davay, portlasin, portla bilet gul. O'ynasin, o'ynata, Tush. Aa, bali. Asablar sinaydi ekan bor bu. Asablar shunaqangi sinayaptiki. Okey, oxirgi 225 million zo'r bo'ldi, omad. Bilay, o'shani hal chiqarganimiz yo'q bor. Hali ham proverka ishlari ketyapti-yu. Videolar chiqaring, maza qilamiz. Titularistan bo'ldi, chiqadi. Portlamaydi. Harakat qilamiz, portlatamiz bor. Portlatmasdan chiqmayman bora mashindan. Sabr hamma narsani hal qiladi. Aka kecha 32 kun kupon tashlaganini bilib qoldik-ku. Tushunmadim. Kanalga yoz kupon tashlayapti, men tashlaganim yo'q lekin kupon. Bunda qamiz tashlayapti bitta. Komandamiz a'zosi. Apel boshlansa o'zim tashiyman stavkalarni. O'shanda aytaman sizlarga, o'zimni stavkam o'zim tikkanman, bemalol chotka qilib tikinglar, risk qilib deyman. O'shanda katta summa tikasizlar bemalol. Qo'lda bosing bo'ldi, mana qo'lda bosaman.
3'ü leke yaman hap yine yaptı barı. O 22 milyon 700 bin geçip gittik. Bileyim bitti yetmedi ya. Bile. Lekin rasa kötülük yaptı. Rasa kötülük yapsan lekin barı Tiger Jungle. Tiger Jungle dedi mi? Live Casino slot o'rganamiz bugün bari yangi slotlarni retest qilamiz. Ertalabgacha. Bugün faqat itishorlarini Zimanbetda ashaddiy abunachilari qoladi xolos streamda. Grant ya okey mazahvar siz kere ya Grant degan bir kitsor siz kaypo Grant chiqsa ekan 150 million vabshe deb bor bu. Ebat. Vay jalab tushdi. Tushdi mana tushdi. Bo'ldi, davay. Boschi. Endi yutqizgan pulimizni chiqarishimiz ham kerak-da hozir. Davay normalni tasha bir major, mini. Kam bu summa 90 ming so'm, slishkim kam. Voy jala, davay oxir o'zi tasha bir nima? Ye, suka, ko'tinga tiqding. Yaxshi bermadi lekin birinchisi, ikkinchisi tezroq chiqsa kerak. Uj ikkinchisi tezroq chiqadi hozir. Davay ikkinchisiga harakat, tezlash. Stavka ham uj maksimumda. Bitti yana hozir gulishlik. Gullarni portalatdi bitti. Kamida bitta minor, minor kerak bizga yoki major. Mini ham ketmaydi. Mini ham vabshe ketmaydi. Xarosh, davay. Yetti mashinasi tezroq chiqadi dedim-u. Buni ustida tezroq chiqish kerak dedim-na. Davay. 30 ming tashamata, abiling. Хотя мини ташлаб турган, мини, мини, блин. Гран сораганим йўқ сендан. Мажор сораяпман, лекин. Мажор. Битта минор ёки мажор тушган. Эс, сука, сенга берган пулимни қайтаришингни сораяпман, холос просто. Вай, чалар. 660 минг чиқамиз ей бўлди. Чиқамиз бу кўтанакдан.